Salom, men hozir sizga chalishni ko'rsatib beradigan ishlarni eshitmagan o'zbek bo'lmasa kerak. Bundan norat parasta 35 yil avval Chinor tagidagi duel filmda ijro etilgan bu qo'shiq o'zbeklarning eng sevimli mashhurlaridan biri. Anglab yetganingizdek, bugungi darsimda ingilogan yoshlik chog'imda qo'shig'ini chalishni ko'rsatib beraman. Boshlarning juda ham ko'p cover versiyasi mavjud. Ularning ichida Samandar ijro etgan versiya menga ma'qul keldi. Shuning uchun ham aynan shu versiyani chalishni ko'rsatib bermoqchiman. Bu qo'shiqning akkordlarini menga Nasib Abdulmanov yubordi. Buning uchun unga katta rahmat. Keling endi demak darsimizni boshlasak. Har doimgidek videoning tavsifida qo'shiqning akkordlarini yozib qoldiraman. Eslab qolish qiyin bo'lsa, yordam bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Birinchi kupletdan boshlaymiz. Kupletimizni ikkita qismga bo'lsak bo'ladi. Birinchi va ikkinchi. Ikkala qism juda ham o'xshash, lekin ozgina farq bor. Hozir ko'rsataman uni. Demak, birinchi ikkala qismda ham D sharp minor, re diyez minor akkordidan akkordni chalishdan boshlaymiz. Undan keyin G sharp minor, sol diyez minor. Undan keyin A sharp, la diyez. Endi birinchi qismimizda 4-chi akkordimiz re diyez minor, D sharp minor uni qisqaroq chalamiz. Undan keyin G sharp minor, sol diyez minor va A sharp, la diyez akkordlarini qisqa-qisqa chalib qo'yamiz. Ikkinchi qismda bo'lsa 4-chi akkordimiz D sharp minor, re diyez minor o'zini uzunroq chalamiz. Endi ritmni va akkordlarni chalish ketma-ketligini, almashish ketma-ketligini ko'rsatib bersam. Demak, kupletimiz yakuniga yetadi. Keling, demak, Samandar bilan birga kupletni ijro qilib ko'rsatib beraman. Kelsak, naqoratni ham ikkita qismga bo'lsak bo'ladi, birinchi va ikkinchi. Ikkala qismda ham 3 ta akkord bor. Demak, birinchi B, C akkordini chalamiz. Undan keyin C sharp, do diyez. Keyin F sharp, fa diyez. Bu bilan birinchi qismimiz tugadi. Ikkinchi qismimizda G sharp minor, sol diyez minor. A sharp minor, la diyez minor. Keyin D sharp minor, re diyez minor. Akkordan almashish ketma-ketligi biroz boshqacharoq. Keling, buni chalib ko'rsatib bersam. Demak, naqoratni quyidagicha qilib chalamiz. Keling, demak, buni ham Samandar bilan birga ijro etib ko'ramiz. Shundan beri shu bilan qo'shiqni o'rganib chiqdik. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, qo'shiqda faqatgina yopiq akkordlarni qo'llandik. Bu degani, demak, biz kapodastrdan foydalanishimiz mumkin. Eng, demak, past akkordimiz E minor, mi minor bo'lgani uchun kapodastrni 4-chi pardaga qo'yishga majburmiz. Kapodastrdan foydalanganimizdan keyin bitta akkordni ochiq chalish imkoniga ega bo'lamiz. Bu, demak, chalishni biroz osonlashtiradi. G sharp minor akkordi o'rniga E minor oddiy ochiq akkordini chalishimiz mumkin. Endi kapodastr qo'yilgandan keyin akkordlarning nomlanishi ham biroz o'zgaradi. Sababi kapodastrdan keyingi pardani birinchi parda deb olishi mumkin. Shunday qiladigan bo'lsak, demak, birinchi chalganimiz D sharp minor akkordini bu yerda, demak, oddiy B minor akkordi sifatida, birinchi olgan G sharp minor akkordimizni oddiy E minor akkordi sifatida, birinchi olgan A sharp akkordimizni bu yerda oddiy F sharp akkordi deb nomlab va hokazo qilib chalishimiz mumkin.
demak kapadastr yo'q bo'lsa, demak boyaga ko'rsatgan akkordlarni chalaverasiz. Kapadastr bo'lsa, demak hozirgi aytib o'tganimdek akkordlar o'zgarmaydi, faqat bittasini ochiq chalamiz. Bu chalishni biroz osonlashtiradi. Demak darsimiz sizlarga manzur keldi deb umid qilaman. Har qanday takliflaringiz bo'lsa yozib yuboring. Rahmat e'tiboringiz uchun.